Bag'ringizdan yashnab yuraman. Rahmat, rahmat. Mag'rur qadam tashlab yuraman. Rahmat, rahmat. Dunyoda eng Qani Amin. qadrli Bolalaringdan qaytsin, bolalarim. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Qalamlarim, ko'zlarim yopay, Yoningizga yugurayin, chopay. 10 ta. Keling, bir bor bag'rimga bosay. Rahmat, bolalarim, rahmat. Dada, Bolalaringdan sizni qaytsin, yaxshi bolam. ko'raman. Rahmat. Qo'shni, gap yo'q, farzandlarga zo'r tarbiya bergansizlar. Har bayramga sizga sovg'a berishadi, qoyili. Yomon havas qilaman sizga, qo'shni. Bularni yoshligida otangga nima sovg'a qilsang, bolangdan qaytadi bolam deganim uchun har bayramga sovg'a berishadi. Bolalaringdan qaytsin, bolalarim. Dadam so'zlarida sehri bor dadam, kamtargina xokisor odam. Bayram bilan mashina oldim. Tabriklayman. Jon dadam ham mehribon. Rahmat, ovora bo'libsan. Haliga chog'imga nima qilaman buni? Uni ustiga qimmat bo'lsa kerak a. Yo'q, Qarshi Qavaldan 25% boshlang'ich to'lov qilib xarid qildim. Oylik to'lovlar undan ham arzon. Mazza qilib minib bo'ldi. Bolalarimdan qaytsa, bitta duo qiling. Dada! Qani? Va. Bitta duo qiling, balamdan qaytsin.